qilayotganda qanday уже bir-biridan bahonasini qidiradi. O'sha bahona qidirmasligi uchun doim sheriklar bilan anaqa bo'lish kerak. Ya'ni foundation agreement deydi. Ya'ni fundamentli kelishuv bo'lishi kerak. Bu fundamentli kelishuv sizlarda qog'ozda bo'lishi kerak. Nega? Chunki islomda ham bu narsa qog'ozda kiritilishi kerak. Endi ustavning o'zi familiyalarni ham bir xil narsa o'zi aslida bitta ko'tarsanglar keyin o'zi chiqib ketish o'zi yoziladi. O'zbekiston qonunlari doirasida hal bo'ladi. Lekin sizlarni og'zaki kelishuvinglar bor. Kimdir operatsiyaga javob beradi, kimdir finansiyaga javob beradi, kimdir klientlar bilan ishlaydi deb gaplashasizlar. Chunki kimdir pul ustol bo'ladi. Chelik o'tganda yo'q insonda pul bo'ladi. Sizning operatsiyaga qobiliyatingiz bo'ladi. Shu bilan o'zimda logikni by default deydi kelishiladi. Lekin u narsani yozib qo'yish kerak. Nega? Vaqt o'tgan sari, sizlar o'sgan sari, rivojlangan saringiz bolalaringlar katta bo'lishni boshlaydi-da, xohlagan investitsiyangizdan kattaroq investitsiya olishni boshlaysiz. Chunki inson qancha pul ko'p topsa, shuncha katta investitsiya qilishni boshlaydi. Ana u holatda uje anaqa buzilishni boshlaydi. Ya'ni, endi sen oldingi safar mana buncha oldim, mana buncha oldim deb muammo chiqadi. Anaqa ochalik misol nomor 1ni bizada masalan foundation agreement deysiz, buni ham gruppaga tashlab beramiz. Agar qilmagan bo'lsanglar, sheriginglar bilan borib qilib olaylik. Agar sheriginglar bo'lsa, qilmagan bo'lsanglar, ketdi. Bu oddiy holat. Mana investor A, investor B, investor C. Kimdir operatsiyonni bajaradi, kimdir u narsa ulushlarni 30-30 qilib masalan. Ketdi, keyin investor A ta'sischi direktor lavozimini oladi, ham direktor bo'ladi. Demak, bu asosan pulsiz qilib inson bo'ladi, operatsiyonni bajaradigan odam bo'ladi. Ta'sischi moliya nazorati investor B u yozadi, men deydi, men majburiyatlarni olaman, men narsalarni qilaman deydi. Investor C u sifat nazorati deydi yoki klientlar bilan gaplashma. Nima qaysi majburiyatni olayotgan bo'lsa, u narsani qog'ozda yozib qo'yadi. Chunki ertaga uje o'tgan sari bu narsani kimdir barpo qilish kerak. Chunki hamma komfortli zonaga o'tish xohlaydi. O'shaning uchun baribir boshida kelishib oladi. Shu oxirida o'qib chiqasizlar, gruppaga tashlaveramiz. Qaysi narsa sizlarga to'g'ri kelsa, to'g'ri keladigan yozasizlar, to'g'ri kelmasa olib tashlaysizlar. Bu yerda exit strategiya bor. Ya'ni chiqib ketayotganda ta'sischi просто nimadir to'g'ri kelmadi, kelajakda chiqib ketmoqchi. Chiqib ketayotgan paytda birinchi o'tga yozilgan, masalan, birinchi anu investorga taklif qilish shart, ya'ni birovga sota olmaydi. Birinchi manga yetish kerak, qancha dollarga sotishini, investorga sotayotgan. Manga to'g'ri kelsa, men olaman yoki boshqa odamga o'tkazishim mumkin. Lekin boshqa odamga o'tkazayotganda ham uni qadriyati, ya'ni birga rivojlanib ketish uchun kerak. Ya'ni o'sha shartlarni qo'yib olsangiz bo'ladi. Men to'g'ri, masalan, ichadigan odam bo'lsa, men bilan sherik ham bo'la olmayman. Men puli bo'lsa boshqa narsa qadriyati to'g'ri kelmaydi. Masalan-da, u narsalarni ham qo'yib, yozib olib, qo'l qo'yib shartnoma qolasan. Nega? Chunki men bir hafta oldin nima yeganimni eslay olmayman. Lekin buni oldini oshagan ekanmiz. No? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha narsani yozib olsanglar, satda olib kelgan paytda ko'rsatib olasizlar. Ya'ni, mana do'g'ri o'sha paytda mana shu narsaga kelishganmiz desa, bu o'sha yozuvda bor. Ya'ni chapga ham o'ngga chiqib keta olmaysizlar. Hop. Shu buni gruppaga tashlaysizlar, oxirida qo'l qo'yasizlar, har bittadan uyga olib borib, anaqa qo'yib qo'yasizlar. Yoki Telegramga tashlab qo'ysanglar, bu payt do'stliklar bor, ochib, hammaga kelishganlar ochib olsanglar bo'ladi. Bu yerda o'sha anaqa dividendni ham yozish kerak. Agar yoza olsanglar, nega? Biznesda dividend, Assalomu alaykum. Boyagi chirichilikda u boyagi ko'rsatgan anaqangizni notarius orqali tasdiqlanish bo'ladi, qonunchilikda. Qarang, prosta yozib qo'ysangiz u men tan olmayman buni desanglar anaqa. Yo'q, o'zi bu kuchga ega. Даже notarius qildingizmi, notarius qilmadingizmi, o'zi kuchga ega. Agar даже shunaqa qilsangiz, u demak o'zi sherikchilikda ishonchda shubha bor degani-da. Noto'g'ri. Birinchisi o'zi ishonchda shubha bor degani. Notarius. Lekin bu narsada o'zi kuchi bor. Raz o'zi qo'l qo'yyapti, bu narsada kuchi bor. Даже notarius deyishim shart emas aslida. Nega? Bu sifralaringiz, protsentingiz, ustavni protsent bilan bir xil bo'lsa, notariusga shart emas. Agar ustavni sifra bilan protsent bilan farqlasa, unda qo'yganingiz ma'qul.
o'zi ustav bilan ixtilof bo'lishi o'zi noto'g'ri. Ya'ni ustavda alohida qilsa, bu yerda alohida qilish o'zi noto'g'ri. Ya'ni ikki tarafda protsent bir xil bo'lishi kerak. Ustavning protsenti qo'yamiz. A bu yerda faqat majburiyatlar o'zi yo'q, har narsani qilolmadi. Uje qilmayapman deb boshladimi? Demak, uje muammo tug'iladi. Просто men bizada ana imply dedi, birov gaplashmasa ham sen shunaqa deb aytyapsan deb o'yladim degan narsani yo'qotish uchun kerak. Masalan, o'sha paytda gaplashganimda mana narsani nazarda tutyapsan deb o'yladim deb bog'lab olishadi. Ya'ni fortishga qidiriladi. O'sha fortishga qidirilmasligi uchun kerak. Voy baraka topib, mana qo'l qo'ygansan desa, o'sha bo'ldi. Uyda kelgan qo'shimcha savol shu nimaga, masalan, shu qo'l qo'yayotganda aql doirasida aql bir odam qo'l qo'yadi, to'g'rimi? Keyin oxirida qaysidir nimada konflikt force majeure chiqdi-da, o'sha kelishuvga masalan deylik, kelishuv bo'yicha misol ziyonli foydalanib aqli bor paytda qo'l qo'ygani, shu kun bo'yicha misol qaror qabul qilish, misol semiz nuqtai nazardan to'g'ri bo'ladi. Siz tushundingmi? Lekin dunyoda bitta qonun borda, sen ahmoq bo'lsang deydi, qonun seni zashta qilmaydi deydi. Ya'ni qanaqa holatda bo'lishingiz, bo'lmasligingiz, siz shu qo'l qo'yib qo'ydingizmi? Qo'pol qilganda yeb qo'ydingiz degani. Bo'ldi, shunga shart qo'ydingizmi? Keyin o'sha o'zgarishi, u o'sha yana shaqanaqa she'riylar bilan bo'ladi. Ya'ni qo'l qo'ydingiz, lekin situatsiya o'zgaryapti-da, holat o'zgaryapti-da, agar degan muammolar chiqib turadi. Har doim bo'ladi. Bu narsani qildim, men 100% chutki bo'ldi degani emas. O'shanda she'riylar bilan kengashlarda bolalardan hamma narsa o'zgaryapti, hamma narsa o'zgaryapti. Hamma rozi deydi. Agar hamma rozi bo'lsa, yana bitta protokol qilinadi, uni ustiga qo'yib qo'yiladi. Qaysidir joyi sizda qolib ketgan bo'lsa. Tabiiyki kelishi. Da. Chunki bu narsa agar degan narsalar chiqib qolsa, agar ixtilof bo'lsa o'sha she'riylar orasida bu narsani qilish kerak. O'zi eng zo'r odat, men o'zim shunaqa odat qilganman. She'riy shubhaga bormaslik uchun o'zi shubhali ish qilish kerak emas. Men shunga ya'ni nimadir ish qilishni boshlasa, men birinchi o'zim bilmasdan she'riylar qanaqa o'ylaydi deb turib savol berayman. Agar she'riylarda shubhali narsa kelayotgan bo'lsa, men sirras bitta boshqa she'riyga aytaman. Okey, bu noto'g'ri, bu narsaga olib keladi. Bir marta qilganmiz bizda. Qarorchi, yani bunga aloqasi yo'q, bunaqa narsa deb turib holatimizda bo'lgan paytda ishoning keyin qaytib kelib turib, o'sha noto'g'riligini to'g'rilab olganmiz. Qarorchi, menga ham o'sha kirding degan narsani qo'yib olganmiz. Nega? Chunki shubhali bo'lib qolgan. Chunki ya'ni o'zi inson xatochimiz, baribir kimdir xato qiladi, doim bu hamma zo'r qiladi degani emas. Lekin kelinimi sirrasi ochiq o'sha she'riylar bilan gaplashib olish kerak. Ya'ni shubha keldimi? Demak, she'ringiz shubhalanmasligi uchun bu shubhali ish qilishingiz kerak emas. Ras shubhaligini bilmasmi, shu she'riylar bilan afsuslanib qoling. Eng zo'r, chunki tik shubhaliz deydi, ha deb o'ylab yurmaysiz. Bir yana noto'g'ri qilganmanda, men bu odamdan o'ylab o'tadigan muammoga kelmaysiz. Yo'q. Kelishuvdan chiqish paytida, masalan, shu kelishuv bo'yicha, masalan, u masalan, hamma rozi bo'lmaydi, masalan, qanaqa ziyon bo'layotganda qaror qabul qiladi. Shu masalan, kelishuv bo'yicha misol hisob-kitob qilish to'g'ri bo'ladi. Tushundim. Farqi yo'q. Qanaqa protsentga kelishgan bo'lsangiz, foundation agreementda, ya'ni kelishuvda qanaqa bo'lsa, masalan, 30 bo'lsa, bo'ldi. Farqi yo'q. Foydaga ham 30 o'tiradi, ziyonga ham 30 o'tiradi. Agar bu she'riy bo'lsa, she'riy bo'lmaydi. Faqat foydani 10% ga o'tiradigan yoki 20% ga o'tirgan bu she'riy emas asli. Yo'q, she'riy bo'lmaydi. She'riy bo'lmaydi. Ya'ni ziyonga she'riy bo'lmaydi. O'shaning uchun siz uje ustavda kiryaptimi? Ustavda kirayotgan inson protsentni отношенияsi bo'yicha ham foydaga ham zararga o'tiradi. 10% oladigan investor hisoblaydi. Yo'q, 10% oladigan hozir KPI'ga o'tamiz, o'sha narsani bilib olasizlar. Hozir yaxshi bo'ldi, o'sha KPI'ni eshitasizlar hozir. Hop. Demak, aniq qo'yilgan bo'lish kerak. Masalan, 20, 50, 100, ya'ni bilishinglar kerak qancha qilishinglar. Ish she'riylar har doim yopib yillar, osilib ketmasin. Masalan, keyin yillar beraman deydigan taktika o'tmaydi. Yopib yillar o'sha yillar. Bitta yil qoldimi, shu o'sha yilda kim qancha olgan bo'lsa, o'sha yilda qolgan sheriklikni ham yopib ketadi. Keyingi yilga osilib qolib ketmasin. Chunki kumulyatsiya paydo bo'ladi. Nega? San deydi, mana yilda menimcha olding deydi. Meniki keyingi yilga o'tkiz deydi. Agar zarar bo'lib qolsa, o'sha zararga kirishni boshlasa, meniki qanaqa to'laysan deydi. Yoki mana san yechayotgan paytingda meniki ko'payayotganingni deydi.
chet elda xalqaroda standartni siz dividend olmasangiz sizni aktivizmga o'tib ketaveradi usulni. Aktivitga o'tib ketayotganligi sababli olmayotgan odamni foydasi o'zi nariyoqqa o'tib ketishi boshlaydi. O'shandan o'tmasligi uchun yilni yoqib ketish kerak. Qanday yilni yoqib ketirish kerak? Agar kelishmasa, masalan, bizda bitta holat bor, masalan, olimlar fevralda siz olasiz degan holat bor. Fevralda siz olganda balans bo'lib ketadi. Ya'ni 2 yilga o'tib ketib qolmasmi? Balans bo'ladi degani, men olmayotganda keyingi yilki meni qo'shadi-ku. Meni qo'shayotganda, meni oldingi yilga olishgani bilan balans bo'lib ketadi. Lekin eng zo'r holat yoqib ketish. Keyin oiladan to'p dividend olmay, oylik sifatida ham dividend olish mumkin. Bu narsa bizda ham paydo bo'lib qoldi, chunki bitta yuridik holatda men qatnasha olmay qoldim. Men hech kim bo'lmay qoldim. Sen ishlaysan direktor bilan yoki xodim deganda men o'zimni keyin xodim kiritdim, keyin sudda qatnashdim-da, чтобы ato qatnashmasam o'shanaqa ya'ni oylik turibman yechib olsanglar bo'ladi. Uni ham xuddi o'sha proporsiyada qilasiz. Kimdir proporsiya oladigan bo'lsa, o'sha proporsiyada oylik qilib oylik qilib qo'ysa bo'ladi. Ikkinchi tarafda bizda bitta qoida bor, o'zbeklarda oylik olsang yaxshi pensiya olasan degan. Ya'ni oylikni planga ko'tarsang, pensiyaga chiqqan paytda pensiya qaytib keladi degan holat bor. O'z to'g'risi men uni anaqa qilmayman, lekin u ham plyusga ishlaydi. Bundan tashqari biznesga kerak bo'lgan puldan ko'pini olmang. Bu, ya'ni investitsiya qilmoqchisiz-da, nimalarga kerakli, uje ko'pni olishda, uje investitsiyaga ta'sir qilishni boshladimi, uje mumkin emas. Demak, bizda nima bo'ladi? Sof foyda minus investitsiya minus nima edi? Kreditor. Keyin bizda dividend bo'lishi kerak. Sof foyda investitsiya minus kreditor dividend olish kerak. O'zi aslida eng zo'r qoidasi. Bitta savol bor, ma'lum. Masalan, ikkita sherik ish ketdi-da, ish boshladi, ularga alohida oylik belgilab turib dividenddan tashqari. Masalan, oylik belgilab qo'yiladi, masalan, sherik qaysi ma'noda chiqdi, masalan, dollar qoldida, lekin oylik olmay turavergan. Shu to'g'rimi? Qanchalik to'g'ri? Dividenddan tashqari, masalan, ikkovini faoliyati bor, jarayon ishtirok etishadi, ularga qanaqadir oylik belgilab turib, misol, sherikchilikdan tashqari, masalan, korxonada qaysi vazifani bajaradi, misol uchun direktor ham boshqaruv sifatida dasturlasini alohida dividenddan tashqari o'zi uchun oylik belgilab qo'yish, misol. O'zicha belgilab bo'lmaydi. Yo'q, bu qarang, savol tushundinglarmi? Qarang, o'zicha belgilab olmaydi. Sherik bo'layotgan, u vazifa bajarayotgan bo'lsa, u oylikni o'zicha belgilashgan. Kelishilgan holatda. Kelishilishi kerak. Sen belgilasan bir joyda ham oylik ham dividend durust emas deganda bo'lishi mumkin. Yo'q, bekor, yo'q. Unaqa noto'g'ri narsa. Bekorga kelishilgan u narsa bo'ladi. Lekin tagida negizi bo'lishi kerak, sababi bo'lishi kerak. Bizda bitta holat bo'ldi, xuddi shunaqa. Bizlarni bitta uchuvchilarimizda, bitta biznesda men dedi oylik olishim kerak degan shart qo'yish boshladi. Qo'shimcha undan tashqari. Lekin bu oyligi bo'ldi, faqat dividend biz nima qilamiz desa, yo'q, dividenddan tashqari deb qoldi. Dividenddan tashqari deganda biz savol berdik. Xo'p, nech puldi? Operatsiyonkada ishlardi. Lekin boshida pul tikmaganligi sababli u operatsiyonkada belgilangan edi uni anaqasi. To'g'risimi? Ya'ni u undan tashqari so'rashni boshladi. Unga sabab bo'ldi. Nega? Chunki ikkinchi sherik u ham operatsiyonkaga javob berardi-da, u operatsiyonkadan chiqib ketib qoldi, davlat uni olib ketib qoldi. Katta lavozimga o'tib ketib qoldi-da, uni operatsiyonkasi bunga naqsga bo'lib tushdi. O'shaning uchun dedi, menga yana qo'shimcha to'laysiz dedi. Bundan olib qarasangiz, realni to'g'ri narsa aytyapti. Xo'p, nech pul dedi? Masjidda aniq yo'g'onib qoldi. 50 million dedi. Oyga menga 50 million berasan. Nega? Chunki men vazifani berib qilishni boshladim. To'xtadim, men shu aytayotgan summaga 5 millionga xuddi shu ish qiladigan odam topaman. Sen taklif, har bitta odam o'zini zo'r deb biladi. Sen taklif qilgan summa haqiqatda shunaqa turishi mumkin. Lekin xuddi shu ishni 5 millionga kimdir bajarsa, bizda qolgan ikkita sherik haqqi bor, boshqa odamni qo'yishga. Tushuntira oladimi? Masalan, hamma o'zini zo'r deb biladi o'sha narsa, lekin xuddi shu ishni boshqa odam 5 millionga qiladi.
deganimizdan keyin qabul qildi, lekin boshqa odam oldi, u narsani qo'ydi. Chunki o'zini narxini qoplayib bordi. Tushundingizmi? Bu narsani ishlatdi. Xuddi shu holatda shunaqa qilishingiz mumkin. Ya'ni ko'chadagi narx belgilash kerak, insonni o'zi emas. Ko'chadagi narx beradi. O'sha ishni boshqa odam qanchaga qilishi beriladi. Har bitta narsada, любой narsani solishtirayotgan paytingizda ko'chadagi narx belgilab beradi. Внутренний emas, chunki har bitta внутренний informatsiya bu yuqori bo'lib ketishi mumkin yoki kam bo'lib ketishi mumkin. Ko'cha anaqa bozor to'g'riroq. Hop, shu. Hop, endi olishdan oldin kreditorlarni tekshirib ko'ring. Ya'ni kreditor qarzdinglar bo'lmasligi kerak. Agar kreditorlarni to'lay olmasdan turib dividend olish, bu uchun biznesni bankrotga olib keladi. Doim stabilni dividend olib turishni odat qilish kerak. Bu juda ham muhim. Borib, tadbirkorda bu narsa eng katta muammo. Nega? Chunki tadbirkorlik ichida protsessga qiziq bo'ladi, foydani ko'paytirishga qiziq bo'ladi. O'shaning ko'radi, oladi, ko'radi. Lekin hozir NPV degan formulani o'tamiz. O'sha NPV o'tganda o'sha solishtirishni boshlash kerak inson. Biz hozir NPV deydi, net present value. Buni hozir o'zbekchasiga tarjima qilib aytamiz. Bu narsani o'rganganingizdan keyin voy deb qolasizlar. Ya'ni doimiy dividend olishni odat qilish kerak. Bu narsa chunki kayfiyat beradi. Masalan, bizda bitta biznesimizda, Zuchkani Aromeyer degan biznesimiz bor. Bitta okamni taklif qildi. Azam aka bizga analizlar qilib berdilar. Bizning biznesimiz oshdi, qanchadir protsentga. Lekin undan ham oshishi mumkin edi, chunki biz 50% effektivlik kelib chiqdi. Undan ham oshishi uchun yana qo'shimcha investitsiya talab qildi. Lekin qo'shimcha investitsiya talabi bizning boshqa biznesimizning variantlardan NPV'si kam chiqdi-da, to'xtadi-da, biz boshqa yoqqa направление turib, bu yerdan dividend yetishni odat qildi. Tushundingizmi? Ya'ni menda NPV'im boshqa biznesda katta chiqqani uchun menga dividend bo'lib qoldi bu biznesga. Hozir NPV'ni ko'rganingizda, o'sha sizlarning miyangizda o'tiradi. Deydi, noto'g'ri ekan, mana to'g'ri ekan, mana xato ekan. Tushundingizmi? Hozir o'sha qo'shimcha ya'ni qo'shimcha qilardi. Bu yerda 50% yoki 20, 30, 40% dividend sof foyda olinadi deb aytildi. Bu degani o'sha oy tugagandan keyin sof foyda chiqarilgandan keyin sof foyda ham 30 dekabrniki fevralda yoki martda chiqadi odatda. 50% o'sha